alaykum qadrli qadri baland aziz obunachilarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona bo'lsada ko'rishib turishlik nasib etgani uchun allohga ming qatla shukrlar bo'lsin albatta barcha azizlarimizni qadrdonlarimizni kirib kelayotgan yangi yil ayyomi bilan muborakbod etamiz ilohim barcha niyatlaringiz ushbu yilda ikki ming yigirma ikkinchi yilda ijobat bo'lsin va endi xabarimizga o'tamiz bilamizki aktrisa xonanda ulaysenova ko'p yillardan beri mana shu hijobga kirish orzusida yurgan edi Main aynan bugun o'ttiz birinchi dekabr juma kuni bo'lgani hamda yangi yil kirib kelganligi uchun ham u hijobga kirganligini ma'lum qildi va instagram va ko'plab ijtimoiy işte, tarmoq sahifalarida o'z rasmlarini joylab men hijobga kirdim nasib bo'lsa endi bu yog'ini chiroyli amallar bilan olib boraman degan so'zlar orqali yozib o'tgan bilamizki aynan aktrisalik hamda jurnalistlik sohasi bo'yicha barchamizga taniqli bo'lgan rayhon ulasenovani barchamiz deylik aktrisalik holatdami yoki jurnalistlik holati bo'lsa ham yaxshi ko'ramiz va insonlarni o'ziga har qanday holatda ham jalb eta oladi va xonandamizga chiroyli baxt yangi yilda yangi omad tilab qolamiz albatta bu kishiga mana shunday kiyinib yurish yarashibdi nasib bo'lsa bundan keyin ham yaxshi amallar bilan bizni ko'nglimizdan joy oladilar degan umiddamiz endi azizlar keyingi xabarimizga o'tamiz keyingi xabarimiz aynan mana shu qorga bog'liq ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yildan so'ng qor yog'adimi yoki yo'q bundan buyon mutaxassisimizning fikrlari bo'yicha qor yog'masligi mumkin ekan ya'ni uch yilga ya yoki to'rt yilga balkim o'n yilga qor yog'adi degan fikrlarni ham bildirib o'tdilar yurtimiz subtropik iqlimga tegishli bo'lganligi uchun ko'p Pan, aynan ispaniyadagi holat bizda ya'ni madriddagi holat bizda qaytarilyapti va mana shu qor yog'ishi o'n yilga yoki uch to'rt yilga bo'lishi mumkin mana shu yil havo sovishi yaxshi bo'ldi va qor ham yog'di hattoki toshkentda biz bundan to'g'risi xursand bo'ldik havo iqlimi o'zgarib borishi mumkin lekin ikki ming yigirma ikkinchi yilda kutilayotgan hodisalarga qaraganda qor yog'ishi kamroq kuzatiladi degan fikrlarni gidrometrologik sohibi ya'ni mutaxassisi aytib o'tdilar ha albatta azizlar sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim agar kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling kanalimizdan uzoqlashmang eng yangi video roliklarni tayyorlaymiz yana bir bor yangi yilingiz muborak bo'lsin